TikTokda monetizatsiyali akkaunt ochib, oyida 100 dollardan 1000 dollargacha pul topsa bo'ladimi, aka? Shu haqda ma'lumot bering deb ko'pchiliklar yozadi личка mga. Albatta, jigarlarim, topsa bo'ladi. Ayniqsa mana bu yevropaliklar qanaqadir bir itinimi, mushuginimi, bir ovqat qilayotganini video qilib qo'yadi. Jinni ketdi kerak bo'lsa video qo'yadi. Million million layk bo'ladi, million million просмотр bo'ladi. Albatta, kerak bo'lsa bitta videosini orqasidan ham 1000 dollarlab pul topa oladi. Chunki ularga поддержка degan narsa bor. Ya'ni o'sha qaysi tilga, o'shalar gapirayotgan tiliga tushungan inson bo'lsa, сразу layk bosib, поддержка qilib ketadi. Lekin bizlarda unaqa emas, jigarlarim. Bizlarda, masalan, haligi it, mushukni qo'y, mana masalan, man odamman. Bir musulmon birodaringizman. Mana shunaqa bir videoni ko'rgan insonlar bitta подписка, layk, kommentariy, repost bosib ketmaydi. Nimaga? Поддержка yo'q. Qanaqadir bir layk bossam, bir подписка bossam, pulim ketib qoladi yoki shu inson ko'tarilib ketib qoladi yoki shu inson ko'proq pul ishlab yuboradi degan ko'pchilikda mana bu yerda shu narsa borda. Baxillik degan narsa bor, ichqoralik degan narsa bor. O'shaning uchun bizlarda unaqa millionlab layklar, millionlab подписчик lar bo'lmaydi. Topsa bo'ladi pul, kamroq pul topsa bo'ladi. Endi mana bu tepada harom xarish, batil o'ynab, rasvo qiliqlar qiladigan insonlar bor. Video joylaydi, o'sha fahsh efirlar qiladi, fahsh videolar joylaydi. Просмотр i 100 ming, 200 ming, 500 ming, million bo'layotganlari bor. Ular ham topsa bo'ladi. Lekin oddiy bir inson kirib, bir yaxshi video qo'yib, bir yaxshi kontent qilib ko'tarilaman. Masalan, uyda o'tirgan ayol qizlar bor. Hech yoqqa ishlamaydi. Efir ham qilish shart emas. O'shalar video qilib, oilada, masalan, oila davrasini video qiladi yoki bir nima deydi, ovqat qilayotganini video qilib joylasa, balki просмотр va pul ishlashi mumkin. Bir yaxshi insonlar bor, kontent qiladi, ish jarayonini, qanday ishlaydi, qanaqa ish qiladi, o'shalarni video qilib joylasa, bir просмотр bo'lishi mumkin. Lekin yevropaliklarnikidek emas. Kelinglar, jigarlarim, birlashaylik, bir birimizga поддержка qilaylik, ichqoralik, negativni yo'qotaylik. Mana shu videoga bitta подписка, layk bosib qo'yinglar. И kimni monetizatsiyali akkaunt ochgan bo'lsa, videosi oldilaringdan chiqsa, подписка, layk bosib, поддержка qilinglar. Yevropaliklardan bizlarni qayerimiz kam? O'shalarda bor yuz, bizlarda ham bor. O'shalarda bir bor narsa bizlarda ham bor. O'shalarda bor talant bizlarda ham bor. Lekin odamni qadri bir mushuk, bir it kabi emas-ku. Bizlar, alhamdulillah, musulmonmiz. Bir birimizga поддержка qilsak, qanchalik odamlar xursand bo'ladi. Конкретно pul ishlasa bo'ladi, jigarlarim. Faqat astoydil mehnat qiladigan ijodkor insonlar bo'lsa, pul ishloladi. Shunchaki monetizatsiyali akkaunt ochib, nima deydi, birovlarni videosini yuklab, unaqa qilib pul ishlab bo'lmaydi. Monetizatsiyali akkaunt сразу ketadi blokka. И 10 mingta подписчик yig'ish kerak. Подписчик lar живой bo'lishi kerak, jigarlarim. Hech qachon накрутка подписчик bilan monetizatsiya yondiraman demanglar. O'zlaring video qilinglar, o'zlaring kontent qilinglar, o'zlaring telefonlaringdan video olinglar. Shunaqa qilsalaring bo'ladi. Boshqa internetda yuklangan videolarni qo'yib o'tmanglar. Keyin 10 mingta подписчик bo'lgandan keyin oxirgi bir oy ichida qo'yilgan videolaringizni soni 100 mingta просмотр bo'lishi kerak. U narsani o'ylamanglar. Yaxshi yaxshi video joylasalaring, u monetizatsiya ochilaman degan kunga yetib bo'lsa, o'zi 500 ming, 1 million просмотр bo'lib turadi. Xavotirga o'rin yo'q. Monetizatsiya ochilgandan keyin o'zi xabar keladi. Monetizatsiya yongandan keyin kirib, monetizatsiyani yoqqanlaridan keyin har kuni video joylashlaring kerak. Iloji boricha, agar pul ishlayman desalaring, keyin videoni minuti 1 minutdan oshiq bo'lishi kerak. Qachonki videoni 1 minutdan oshiq qilib video joylasangiz, по-моему, yevropaliklar o'sha 1 minutdan oshiq videoni orasiga reklama qo'yadimi, nimadir qiladi. Xuddi mana YouTube'nikiday orasiga reklama qo'yib, o'zini tovarlarini maqtab, o'shani evaziga sizga pul keladi. Bemalol pul ishlasalaring bo'ladi. Boshida to'g'ri, masalan, 1 dollar, 2 dollar, 5 dollar, 10 dollar shunaqa qilib ishlaysizlar oyiga yo 20 dollar. Keyinchalik, masalan, oyiga 100 dollar, 200 dollar ishlasa bo'ladi. Faqat поддержка bo'lsa bo'ldi, jigarlarim. Jonlaring sog' bo'lsin, abdu shuhurmat tasir. Gazini bosamiz. Layk, подписка, repost, kommentariy.